Ha, dadası. Hani Melisa. Ertalab boradigan joy chiqib qoldi. Qo'shni mahalladagi Alisher boru. Ha. Shu qizini chiqaryapti, oshga aytgandi. Baxtiyor telefon qilib eslatib qoldi, birga borib kerak edi. Shunga o'tib kelaylik. Mayli, baxtini bersin. Aytganing kelsin. O'zidan ko'paysin. Aytganing kelsin. Ish qilib bizni qizimizni ham to'y tezlashsin-da. Bu Boqi beg'am qudalaringni 2 yil oldin o'g'lini unashtirib qo'ygan esiga tushsin ish qilib. İlahim hammaga insof bersin. Mayli, esalomon borib keling. Bo'pti, mayli. Tabriklab qo'yaymanni nomimdan. Bo'pti, xo'p, yaxshi o'tiringlar. Esalomon to'ylarni o'tkazib olishsin. Xo'p, mayli. Oyoq kiyimingiz o'shatdanmidi? Ha, ha, bor. Bo'pti, mayli, yaxshi o'tiringlar. Mayli, xo'p. Oyi, dadam qayerga ketdilar? Choy ichmas ekanlarmi? Qo'shni mahallada osh bor ekan. Ha, o'sha yerga ketdilar. O'zing yaxshimisan? Yaxshi, yaxshi dam olasiz. Choy ichamizmi? İçamız. Mana shirin asal qizimda aylanay. Aytgancha Sarvinoz, seni ham to'ying qachon bo'lar ekan, ha? Haligi buni hozir dadang ham shu mavzuni yana bir ko'tardilar. Nodirjon bilan shu kunlarda gaplashib ko'rmadingmi? Har holda 2 yil bo'ldi-ya. Bu 2 oy degani emas, Sarvinoz. Qo'shnilar hammasi qulog'im bor, u yerdan bu yerdan eshitvoman, pichir-pichirlashayotganini. Nima bo'ldi? Nimaga 2 yildan beri to'y bo'lmayapti bularni deb. Har holda kuyov bola bilan o'zing yotig'i bilan gaplashib ko'r, qudalarga qo'ng'iroq qilishga tortinib turibman. Nima deyapti o'zi u bola? O'zi kecha ham shu mavzuda gaplashgandik. Ishimni joyiga qo'yib olay. Hozir to'y qilishga biroz qo'lim kaltaroq degandilar. A, u yoq bu yoqdan yig'ib to'y qilay ham deb o'ylabdilar. Lekin baribir bo'lmas ekanda, to'ydan keyin ro'zg'orimizda biroz kamchilik bo'lsa, yoningda xijolat bo'laman, deyaptilar. Oyi, vaqt soati bilan hammasi bo'lar. Vaqt soati bilan deysanmi? O'zimga o'xshaysan-da, Sarvinoz. Ilohim baxtingni bersin. Hali shunaqa kelinchak bo'lasanki, hali senga shunaqa chiroyli oqli bos ko'lini eng zo'ridan olib beraman. O'sha gapirgan odamlarni o'zi og'zi ochilib qolsin-a. Ilohim, menga faqat sen baxtli bo'lsang bo'ldi. Odamlarning gap so'ziga e'tibor qilmayman. Kecha bozorga tushganimda ertalabdagi nonushtaga zo'r narsalar olib qo'ygandim. Yur, birgalikda choy ichamiz, xo'p? Onasi? O'g'ling ko'rinmaydi. Kecha kech kelgandi. Bir pas yotib dam olaydi-da, ham aylan dedim. 12-12 yarimlarda keladi. Charchaydi. Mayli, damini olsin. Sezib turibman, men ham har kuni kech kelyapti. Biron bir oliygohni bitirganida bitta kursini egasi bo'lib o'tirardi. 5 marta harakat qildi-ku, unga kira olmadi. Nasib masakanda. O'g'ling ham qiziq. Ana ishga kirgizib qo'ydim. Yo'q, yoqmadi, qilib noz qiladi. Voy, dadasi yoqmadi emas. 1,5 million oylik berar ekan. A u nimaga yetadi dedi. Kamdi? O'zing o'ylab ko'rgin. Bugun ishga kirdik, palon pul bermaydi-ku. Ha, bugun 1,5, yoki sekin-sekin ko'payadi oyligi. To'g'ri, to'g'ri. Daraxt bir joyda ko'karadi, xotin. O'zing bilasan-u, hali gap bor. Bozor bir kun zo'r, bir kun xor deydi. To'g'ri. Shuning uchun o'ziga mana shu ishi yoqayotgan bo'lsa, omadini bersin, ishlayversin. Tinch bo'lsa bo'ldi bizga. Endi yoqish yoqmaslikda emas. Aytdiki, har kuniga tushumi bor, 200 mingdan pul berishadi dedi. Voy dadasi. Aytdiki, men ozmi ko'pmi 5 million yig'ib qo'ydim dedi. Endi sizni nafaqangiz, men nafaqam bo'lib shu to'yni qivorsak nima deysiz? 5 million bu qalin puliga ham yetmaydi-ku. To'yga ancha-muncha pul ketadi. Shunaqa deysiz, lekin qudalarni oldida 2 yildan beri patoxasi bilan yurishibdi, uyatli bo'lib ketdi dedi. Odam uyaladi dadasi. Qarang, siz ham qarindosh urug'larga, meni ham qarindosh urug'larga ish qilib yordamimiz tekkan, to'g'rimi? Ozmi ko'pmi yordam berganmiz-u, bizam to'y qilsak ular ham qarab turishmas.
yordam bir varışar. Bu masacı karz olamız, az yine masayım karz olardık dedesi. Yapınca can bar hatın. Hemen hem mükellerim, ne maslahatla şey. Ha? Senin karındaşlarım ne sohbetle şey. Doğru. Yani toy degeni köpçülük bile bulurken her şey yok. Hey meyli, oğlumuzu işin beraberden versin ilahim. İnşallah, aytgan iskesi. Kesme kariye bereke versin. Alo. Alo. Tergovchi Mirsodiqova, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Musallam Mirsodiqova. Qachon to'g'ri aytish o'rganasan? Uzr, Musallam Mirsodiqova. Qalaysan, Sitor? Ha, ertalabdan eslab qopsan. Voy, o'zim shunday, telefon ham qilib bo'lmaydimi, opa? Ha, endi aytdim-da. Pocham, jiyanlarim yaxshimi? Yaxshi. Jiyanlaring maktabda. O'zingiz yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Chaqaloqing oyi deyaptimi? Oyi demaydi-yu, tergovchi xola deydi. Qara-ya. Opa. Shu desiz tush ko'rinman. Dadam bilan oyim dasturxon oldida xomush o'tirishgan ekan. Uchalamiz ularga e'tibor bermasdan o'ynab o'tirgan ekanmiz. O'ylab qoldim. Bormaganimizga ham ancha bo'ldi. Ular qiynalib qolishdimikin? Opa, bugun bir uyga boraylik. Dadam, oyim, Nodir, hammamiz birga o'tirardik. Men kechga ishda bo'laman. Ishdan chiqib uyga boraman. Ovqat pishir, kuydir, o'zing bilasan-ku. Opa, ishdan ertaroq chiqish ilojisini qiling. Qanchadan beri o'tirganimiz yo'q. Ozgina o'tirib qaytamiz, nima qipti? Vey, biram mehribonsan-ey. Nima ko'rding o'sha dadam bilan o'sha oyingdan? Bu nima deganingiz, opa? Ha, yo'q. Shunchaki aytib qo'ydim-da. Sen o'zi chaqaloging bilan borasanmi? Voy. Chaqalog'imni ovsinimga tashab boraman. Tez qaytamiz, opa. Ha, mayli. Ishimga qarayman. Bo'pti, tinch bo'l. Men ishga kelib qoldim. Mayli, opa, yaxshi ishlang. Sizni kutaman. Bo'pti, bo'pti, xo'p, sizni ham yaxshi ko'raman. Gapim opamga yoqmadimi deyman? Ha, mayli. Asal opamga qilaychi. Alo? Alo? Assalomu alaykum, opa, yaxshimisiz? Ha, va alaykum assalom. Qalaysan, Sitor, yaxshimisan? Chaqaloging yaxshimi? Rahmat, hammasi yaxshi. Kuyovimiz ishda, kattamiz bog'chada, kichkinamiz uxlab yotibdi. İşte bo'lsangiz bezovta qilmadimmi? Ha, uydaman. Bugun 11 da ishga borishim kerak. Bemalol gapiravur. Pochchangni ishga kuzatdim. Hozir bolalarim maktabga ketishdi. Ha, opa, sizdan oldim musallampamga telefon qilgandim. Bugun bir yig'ilib uyga boraylik. Dadammi, oyimmi, sizlarni rosa ham sog'indim. Opamga gapim yoqmadi shekilli, gapni qisqa qildi. Bilasiz u? Obbo singlim, bo'pti, opamdan xafa bo'lma, fe'llarini bilasan-ku. Ishlari ko'p turda. Ha, mayli. Bo'lmasa men ishdan chiqib senga qo'ng'iroq qilaman. Tayyor bo'lib tursang, olib ketaman, birga boramiz, bo'ptimi? Voy, opa, rahmat. Biram sizni yaxshi ko'raman. Bitta opam tergovchi, yana bittasi huquqshunos. Voy, bir joyga bormoqchi bo'lsam, bittasi olib borib qo'yadi. Bir joydan qaytmoqchi bo'lsam, bittasi ishimni deygicha olib kelib qo'yadi. Rahmat, gapingni yetkazib qo'yaman. Bo'pti, opa, xayr, mayli. Siz ham bezovta qilmang. Xo'p, sog' bo'l. Xo'p, yaxshi ko'raman sizni. Men ham yaxshi ko'raman. Shukr, bu dishlardan ham qutulib oldim. Sarvinoz, ha keldim qizim. Oyjon, yana oldingizmi? Mana shu rangni tanlaganligimdan afsusdamasman, qaragin. Zora, hozirgi oxirgi novinka ranglardan. Oyjon, fotxamiz bo'lganda oldin olganingiz urfga kirgandi. To'yimiz bo'lguncha endi buni urfga kiritdi. Mana buni hozir qo'yib turgandek, keyin men senga asta-sekinlik bilan buni qanaqa chiroyli qilib joylashtirishni o'rgataman, xo'pmi? Har doim qo'yganingda qara, bunda qo'yishi bor.
Bunda qilib ko'ndalingni qo'ysang, mana guli o'zingga qaratib turilsin, xo'pmi? Xo'sh, mana bundan ham 8 ta ekan. Yaxshi, nariga tarafga qo'yib olvergin. Assalomu alaykum. Va alaykum. Keldingizmi? Qaray, qanaqa zo'r edi, ishlab olib keldim. Voy, aynan dasturxon bob oxirgi novinkalardan, ya'ni rangi oxirgi, chiroyli. Zo'r-zo'r. Kutilib oldik. Dasturxonga qo'yargan asosiy idish tovalardan kutilib oldik. To'g'ri, narxi arzon emas, lekin bu narsa albatta kelin poshshani bisotida turish kerak. E, menga qaragin, buncha ko'p gapirasan, idish tovog'i og'zingni ko'pirtirib maqtab. Idish tovoqni olyapsan, harakatni qilyapsan, lekin to'ydan darak yo'q. Tinchlikmi? Tinchlik emas. Nima bo'ldi? Dard bo'ldi, balo bo'ldi. Tug'milli xotin. Men senga o'shaniga aytganmidim? Bo'lmaydi, bu bola yoqmayapti, bermaymiz deganmidim? Turib olding. Qizimning ko'ngli shunday ekan. Shunga bermasak bo'lmaydi deb. Yet o'rgildim o'shalaringdan ham. Ay endi yoshlarni ham to'g'ri tushunishimiz kerak edi. A ko'ngil ko'ngilga tushsa, buni nimasi yomon? Biroz sabrli bo'laylik, dadajonisi. Sabr, sabrni ham chegarasi bor. 2 yil bo'ldi ya, 2 yil bo'ldi fotiha qilinganiga. Ko'cha qo'yda yura olmay qoldim. Qachon to'y bo'ladi, qachon to'y bo'ladi, qo'lini bigiz qilib gapirishyapti hammasi. Odamlarni gap so'zi bilan bizga nima ishimiz bor? Qolaversa qiz bizniki, xohlaganimizda qizimizni uzatamiz, xohlasak uyda bag'rimizda ushlab o'tiramiz. Shunga shunchami? Ne og'aylarimdan kelib so'rab kelishganda, nima deding? Qizimning ko'ngli bor ekan, qizimning ko'ngli bor ekan. Ah, Odil, Odil, xotinning gapiga kirgan o'zim men ahmoqman. Men bilan qilib hammani asabiga tegadigan bo'ldi bu. Shularning ko'rsam asabim tegadi. To'y, to'y, to'y. Lekin qani to'ydan darak yo'q. Mana hozir ham oshga borib, bir oshda o'tirgan deb bo'lmasin saldan dastingdan. Qachon to'y bo'ladi, qachon to'y bo'ladi so'rab jonga tegishyapti. Sarvinoz. Menga qara. Nodirjonga aytgan. Harakatini qilsin qizim. Mana 2 yil kutdik. Shu bahorda qoladigan bo'lsa bo'ldi qizim, sandan umidim uzsin. Qanday qilib aytaman, tata? O'ylab gapiryapsizmi? Qiz bola boshi bilan ki, u bolaga qanaqa qilib tushuntiradi? Ajab bo'lmasa siz qo'ng'iroq qiling, bo'lajak quda bilan o'zingiz erkacha gaplashing. Hey, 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 to'yib boshlagan sanmi? Qilamiz, beramiz turib olgan sanmi? Aytolmasa san aytgin. Xo'pmi? Nima qilsang qil, telefon qilganda qo'ng'iroq qilasanmi? Yo boshqa bir narsa qilasanmi? Tushuntir ularga. Qiladigan bo'lsa to'yib shu bahorda qilsin. Yig'ishtirsin bu to'rva xaltasini. Xo'p, xo'p bo'ladi. Qarab, bugundan qolmasin. Xo'p, dadasi. Filmni bilasan-a? Yes, sanlani. Topgan qudingdan ham o'rgildim sani. Odamlarning gapiga bizga nima ishimiz bor? Gapiraveradi. Qiz bizniki. Xolasak uzatamiz, xolasak ushlab o'tiramiz. Sarvinoz qizim. Yig'lamaysanmi? Dadam nimaga unaqa dedilar oyi? Nodir ekan ham ozgina tushunsalar bo'ladi-ku. Endi sen ham to'g'ri tushunginda, har holda 2 yil bo'ldi. Gap so'zga ko'p ketyapmiz. Qo'shnilar ham gapiryapti qizim. Bilaman. Nodir aka ham biladilar. Ularda ham xuddi shu holat. Lekin imkonlari bo'lmasa nima qilsinlar? Shuncha kutdik-ku, oyijon. Yana ozgina kutsak bo'lib qolar. İlahim, o'sha kunlar ham kelsin kızım. Mayli, sen yig'lama, ko'z yoshlaringni art kızım. Bo'lmasa, sen menga Nodirjondan shu oyijonlarini raqamlarini olib olgin. O'zlariga bugun qo'ng'iroq qilib gaplashib ko'raman. Ha, yangi raqam olgandilar. Bugun so'rayman. Chunki u raqamga qilsam ko'tarmayaptilar. Bafurcha o'zlariga yotig'i bilan tushuntiraman, xo'pmi kızım? Xo'p. Rahmat hocam, yaşayan varız. Şuna kafiyatı mıyım, buzdile ya. Ne ümitle bulam, şu dişlerini o gelmedi. Mahmut geçir oğlanı Mahmut'ın çe... Yok, geçir abiydi. Torsun ayıta bir gün olsam, ne mi buluşurdum? O zaman böyle. Valla canım ha. Gerçekten televizyon. Uçuruş esten çıkıp uklattı. Nadir Bey. Hı Nadir Bey.
Tabii dede. Hem bu bazarında kendin yapsan şekilde ha? Çarçar değil mi? Yok dede, hepsi yakışı. Biraz dam olamam da bu kulakamda. Şimdi, Allah'a şükür bana işle yapsan o. Bizim onayımla nafakamızı, rozgarımızı tebretip yürümümüz. Bugün yeterli onayımla maslahatlaşıp şu tuyunu tezleştirsek degen fikirge gelirdik. Onun gibi yardım çıkarak çarçı yaptı. Doğru etmişti de. Lekin bu mavzuga ozgina shoshmaganimiz ma'qul. Undan tashqari yiqqan pullar ham hali to'yga yetmaydi. Sendan pul so'rayapmizmi? Ha, bolajonim. Bo'ladigan ishni bo'gani yaxshi. Uning ustiga hani qarindosh urug'lar bor. Ha, to'y ko'pchilik menanda bo'lam. Dada, hozirgi paytda kim bir-birining og'irini ko'taradi? Undan tashqari qarindoshlarimiz o'zlaridan ortmaydi. Ya bizikler ona kalmaz bolam. Yordam berishadi. Shunaqa gaplar Qudajon. Faqat sizdan iltimos. Ko'ningizga olmang. Bizni noto'g'ri tushunmang. Voy. Ko'pmi? Nega noto'g'ri tushunarkanman, Qudajon? O'zichi bugun dadasi bilan shu haqda gaplashgandik. Ha? Ay, hammasi yaxshi bo'ladi, xavotir olmang. Mayli. Unda yaxshi o'tiringlar. Amudo kelinglar o'tiradigan bo'lib. Ha, Xudo xolasa tez kunda boramiz. Sizlar ham yaxshi o'tiringlar. Kelinglar. Xo'p, rahmat, rahmat. Sog' bo'linglar. Ha, onasi, voy. Kim bilan gaplashyapsan, yo'qmi? Yaxshi keldingizmi dadasi? Yaxshi, yaxshi. Oy, dadasi, xotin quda bilan gaplashgandim. Haligi erkak quda aytibdilar. To'yni tezlashtirish kerak. Ko'chib uyda ham yura olmay qoldim. Hamma so'raveradi, debdilar. Shunga dadasi, to'yni tezlashtiraylik. Endi mana bordim. Uchrashdim sanikilarimdan ham, manikilarimdan ham. Endi birontasi bir tuzro javob bermaydi-da. Kimga borsam, hammasi o'zida dardini aytib yig'laydi. Ya oshnalarim rozi bo'lishdi. Endi men bu narsaga hayronman-da onasi. Bu nima o'g'ling? Pulimiz kam, cho'zaylik, to'yni degan gaplar qiladi. Yo. Xudolar bilan gaplashib cho'zamizmi? Qanaqa bo'larkin? Hali quda tomonga gapirsak, erkak quda qizishib ketib, ha, xafa bo'lib. Olib kelgan narsalaringizni olinglar. Qizimni bermayman desa, unda nima degan odam bo'lamiz dadasi? Axir o'g'lingiz shu qizni yaxshi ko'radi-ku, va ko'ngli shu qizda-ku. Men maslahat berib. Dadasi, ko'ngliz og'rimasmikin, yo to'g'ri gapiramanmi, noto'g'ri gapiramanmi? Qizlarimiz bor-u. Mat bitta qizimiz. İçki işledi işleydi, doğru mu? Ha, kengisi hukukşunos. Ha, ondan kengisi okuducu. Ha, kanakı yaşayışlıgını yakışı bilemiz ki. Bana başım katıp kaldığını geplaşıp göreylik. Meslekli şeyliğin benim için. Ya, yok demez. Hani dedir, üyeli yapman da bunlar gibi ne soru gene. Yok dedesi, yine benim fikrim çedi. Bu yan ukası ki ulanı, ha? Doğru mu? Ukası, ha yordam berse nima qiladi endi? Endi şuna kadar böyleyim endi. Nima deysiz, ha? Gelin, şu bugün çakıramız. Ha? Çakırıp maslahatını olamız. Ha? Nima deydi, nima koyadı? Oy, bu masa ki, siz kireyim. Ben hazır avukat bilen çay abaraman. Böyle, keyin kızlarını çakır, maslahat kılamız. Bu yukarı. Muhtemiz. Oy. Ya senga havola hamas. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Oy, dadasi uyda ekanlar-ya. Alo.
Assalamu alaikum dede. Aleyküm assalam kızım. Yaşım sen? Kuyum, oğullarım yaşı mı? Rahmat dede yaşımsız, uzaylı yaşımsızla. Rahmat, rahmat yaşı. Kızım şu vaktin buysa, bir rövge bizi kekip gitsen, sende masalatlı gapın bu arada. Tinçliyim mi dede? Kaçın? Bugün buysa yaşı kadar da kızım. Çakıramaz sinirlerin diyeyim. Hemen izge birge aydemen. Hop dede, mahazı üge keliyordum da. Kıramanı tez kaytaman ha, tez de boraman. Rahmat, rahmat kızım, rahmat. Vay nige rahmat deysiz. Bop, sağ bolin. Hop, hop, mayli. Hop. Opa, şu desiz tüşkürüp mü? Oyun bilen dedem bu iş dasturxon oldida xomush o'tirganmış. Uçalamız ulaga itibar bermasdan bemalol o'ynayotganmişmiz. O'ylab qoldim. Bormaganimizga ham ancha bo'pti. Ular qiynalib qolishdimikin? Xabaram ham ololmadim. Bugun uchalamiz bir yig'ilib uyga boraylik. Dadam, oyim, Nodir, hammamiz birga o'tiraylik. Qiz tushmagirni ko'ngli sezgan ekanda. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Nima gaplar? Chaqaloqing nima qilding? Ovsinimga tashab keldim. Ishqib malol kelmaydimi unga? Yo'q, ovsinim juda yaxshi. Men malol keladi. O'zi yangi kelgan paytlari ham hamma narsani o'zi o'rgatgan, mana shu narsani bilmasdi. Hozir hamma narsalarni pishir, kuydirlarni hamma narsani biladi. Juda yaxshi. Aqllilaringga ilohim ko'z tegmasin. Ilohim ko'z tegmasin. Har doim shunaqa bo'ladi. O'zicha hamma ovsinam bunaqa yaxshi bo'lmaydi. Senda yaxshi chiqib qopti-da. Ha, ovsinim juda yaxshi. Bilmadim, farzandlariga qaraganimgami, egizak farzandli bo'lgandi-ku. Qasamsizlar. Ha, husaniga qarab berganimga shunaqa minnatdor, haligacha minnatdorchilik bildiradi. Balki shungadir. Voy opa, boravering, o'tirib kelavering, o'zim qarab turaman dedi. Uncha yaxshi. Yaxshilik qildim. Yaxshilik qilganing ham yaxshi. Yaxshilikka albatta bir kun yaxshilik qaytadi. Sizga o'xshaymanda, opa. Yaxshiman deb aram. Dada. Alo? Dadajon, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Oyim yaxshilami? Bering-bering, men gaplashay. Alo. Assalomu alaykum, dadajon. Va alaykum assalom. Sitora, sanmisan qizim? Menman, telefonlarni oldim. Hep birga ekanlaring juda ham yaxshi bo'libdi-da, qizginam. Senga ham o'zi telefon qilmoqchi bo'lib turdim. Qizim, vaqtlaring bo'lsa, opam bilan bugun bir bizanikiga kelib ketsanglar. Maslahati gapim bor-da edi. Dada, o'zi opam bilan uyga borayotgandik birgalikda. Sezganingizni qarang. Ay, yo'q. Mayli qizim, unda kelaveringlar. Bo'ldi, bo'ldi. Hozir boramiz, dadajon. Xo'p. Nima dedilar? Uyga chaqiryapti, maslahatli ishlari bor ekan. Xuddi bilgandek chiqqanimizni qarang. Sezganingizni qarang, to'g'ri. Ha. Opamni ko'ndirib obermaymizmi? Opam borgilari kelmadi menimcha. Ko'ndiramizmi? Opa. Alo? Ha, opa, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? A? Ha, ha. Biz sizni olaylikmi? Xo'p, xo'p. Mayli. Ketdik. Xudoga shukr, dadam rosa xursand bo'ladigan bo'ldilar. Nima bo'ldi? Gaplashdingmi? Ancha gaplashdik. Yo'dan, bu yo'dan keyin maqsadga o'tdim. Adamız qo'ymayaptilar, nam uchuvchi bor deylar deb tushuntirsam, voy oldinglarda o'zi uyatda biz Malikaxon shu kunlarda dadasi bilan uyligiga kelmoqchi edik. Oz qoldi. Hey, menga qara.
uyatta kaldı deyip uyatta bilgen adam. Bir ay uyaradı, altı ay uyaradı, bir yıl uyaradı, iki yılım uyaradı mı uyatı bulsa. Adam kaşını keltirdi, uyatlı kaldı, uyatlı kaldı. Tuyge müncelap durgen puliyem, matınca karızge oluşmak için. Ulan yem doğru çönüş kere de dedeceğimiz. Düşünemem, düşünemem. Lekin biz yem düşünsün de, ahir kız bala, herhal gap söz kopayı yaptı. Ama şu mavzu kotarırsam, uzunmu basalmayayım ben. Bilesem bir şey, bari edin şu çart, şunda alakanı uzup. Eminçe sekin, sekin değilsen mi? Nişte işte orsan. Ne dedi? Burada yan buldun, bu miydi yan buldun? Şunu yapırken. Nasıl kısa, doy günü yan yakınlaşıp koyan. Hop. Şunu nasıl kısa şu haftada gelişedi, bafuca, oturup, dasturxon üstüde bir piyale çay üstüde gepleşip olamız. Şunca geçi dedik, yüzü geçi de gen, yani bir yiyem, çi değilik. Hatem, yana kança çıdaş geri? Ha? İyi, mam koşnamız boru, mam mahallanın başı dedi, Zarifa Xon. Yeah. Zarifa Xon'ın kızlarını yam, patakası bugünge adışmasam 3 yıl bugünde niye gepler otip gitmedi? Kaçı gep sözler bulup gitti, lekin toy buldu. Ana, torta farzantı onası bu yürüptü. Kudoga şükür, baxtli, eri yam, şirin söz, mehribon, oqibatli. Biroz sabır qilaylik, bizniki nima bo'pti, 3 yil oldi, 2 yil bo'pti xolos. Yana ozgina chidaylik. Menga qara. Kimdir 3 yıl kutadı mı, 10 yıl kutadı mı, 100 yıl kutadı mı? Ben kutamayayım ben, bildin mi? Kutamayayım ben. Yani ben buradan kemim varım ben. Hay hay, uzayız basit. Basamayayım ben. Şu mazı kutardım, uzun basamayayım ben. Kızımız bakhtli olsun diyeyim ben de hatan. Burada giden aslan bulganı makul. Hop dedeceğimizi, buldum. Gepirvaldıysın mı? Ha, gepirvaldım. Yaşın yatkalilik az kaldı, koynum siz yaptı. O da halası tuyam buladı. Kızımızın baktığını tuhaf getirdi. Yürüyün, hatun. Siz yaş kurgan, o kadar hesap koygen bana. Hatun, sen sabrinde koyulmende. Sen bu meganinde Allah kaçan şu Fatıhan'ı buzgen bulardım. Yo yo yo, estağfurullah. Unda demin, her halde yaşlar, bir birolarga ko'ngil qo'yishgan, ularni baxtini o'ylaylik, dadajonisi. Şu sana bitti odatini yaxshi ko'raman da. Lov aytib yonib turgan paytimda shunday kulib jonimni olib qo'yasam, sanga yengilganimni bilmay qolaman da. Yuring, yuring. Ana endi o'zingizga qaytdingiz. Yuring dadajonisi, ovqatlanamiz. Mümkün mü? Assalamu aleyküm. Aleyküm assalam. Kili kili ote. Assalamu aleyküm. Aleyküm. Ne kızım? Yaş geldim. Yaş dede. Yaş mısınız? Allah yaş geldim. Solidleriz yaş mı? Anca bu oldu sizi koruma gelin diye. Yaş mısınız? Kızım. Kızın yaş mı sen? Ballerin yaş mı? Yo, böyle yaş yürüttüler. Hayır, hayır. Yaş, hayır. Vay ay canım, bizden kibar mı yapsız? Yo, bu gittiyiz. Uyunu işleri bilen ben de kızım. Ay can, gelin bugün size ben o zaman gittim. Ne var lan sıra soğun yansızı. Vay Sitora. Ay can, nadir kurum mıydı? Ortağın ki çık gitti o da. Ha, yok he. Otur, otur, otur. Otur, otur. Oye, otur. Ay canım, yakışımızı. Rahmet, kadar geçti. Yakışımız lakam eyle. Ha, otur, oye, otur. Yo, yo, şunu da çayını yengele bir. Şartlamaz, şartlamaz. Yo, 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 otur. Otur, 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 geleme. Yengele bir, geleme. Namçı. Boy, boy, opa, namçı, kopalsız. He? Dada siz xafa bo'lmang. Opamni bilasiz-ku. Bo'ldi endi qovog'ingizni ochavering. Ha, nima qilib turishim kerak? Kulib turing, kulib. Eh, dadajon. Shu qaysar shu tumqora qizingiz. Biz ikkalamiz buningizda yaxshiroqmiz. Bo'ldi. Dada, o'zingiz zerikmay o'tiribsizmi? Ha, endi. Oyim bilan choylarni ichib, qarlig yashtirib. Kelmaganimizga xafa bo'lmang dada, o'zimizni tashvishimizdan ortmayapmizda. Endi sizlar tinch bo'lsanglar, bizlar tinch. Tinchmiz, juda ham tinchmiz dadajon. Ja tinch o'tiribdilar.
oyijonlaringiz bilan. Siz kelib tinchlari buzilib qoldi-da? Ilohim, bor ilaga shukr rahmat. Ukangni bir yoqla qilsam qutulaman mana hammasidan. Xudo xolasa birgalikda dadajon, birgalikda to'yda qilamiz, nima bo'lsa. Ay qanaqa uka? Bo'ldi-da endi, opa, ja oshirib yubordingiz-da endi. Voy voy, voy voy. Xo'sh, yaxshi qiz, nega kayfiyatingiz yo'q? Hammasi joyida. Kayfiyatim yaxshi. Menga qara. Sen aldashni eplay olmaysan. Yoki uyingda ubu muammo bormi? Aytdim-ku, hammasi joyida. 2 kun ko'rishmadik. Balki shunga kayfiyatim bo'lmayotgandir. Nima bo'lgan taqdirda ham meni aldama, xo'pmi? Xo'p, Nodir aka. Kechiring. Balki aytarsan uni bo'lganini. To'g'risi, bu gapni sizga aytishga ham uyalaman. Baribir bugun uyga borganingizda hammasini oyingizdan bilib olasiz. O'zimdan ham eshita qoling. Dadam oyimni urishdilar. Ularni fotiha qilganimizga ham 2 yil bo'ldi. Odamlar gap so'z qilyapti dedilar. To'y bo'lsa bu yil bo'lsin. Bo'lmasa. Nima bo'lmasa? Bo'lmasa fotihani qaytaramiz. To'y bo'lmaydi deyaptilar. Shunaqa degan. Menga qara. Sen menga ishonasan? Nimaga unaqa deysiz? Nima sizga ishonmaydi deb o'ylayapsizmi? Yo'q, sen meni noto'g'ri tushunding. Sen menga ishon. Sen faqat meniki bo'lasan. Men faqat men nima qilsam ham faqat oilamiz uchun qilyapman. To'yimiz yaxshi bo'lsin deb qilyapman. Hech narsadan xavotir olma. To'yimiz albatta shu yil bo'ladi. Seni hech kimga berib qo'yadigan ahmoq yo'q. Hali ko'rasan, dadang mendek yo'llar borligidan faxrlanib yuradilar. Balki dadamiz dersiz. Nima desang shu, dadamiz. Ha, to'g'riroq, dadajonimiz. U narsa yeysam? Ha, Nodir aka? Yana xayol suryapsanmi? Menga qara, shu to'ydan keyin oshga tuz o'rniga shakar qo'shib yubormasang bo'ladi. Nimaga unaqa deysiz? Ustimdan kulyapsizmi? Bo'pti, to'ydan keyin ikkalamiz birgalashib xayol suramiz. Qarang. Menga qara, bu narsa yeysanmi deyman? Shirinlik olib berasizmi? Albatta. Mayli. Qarang. Xullas, mani bir tiyin beradigan pulim yo'q. Ha. Nodir ularni o'zlarining o'g'li. Qandoq qilib to'y qilishsa, shundoq qilishsin to'yini. Ko'rpasiga qarab oyoq uzatishsin. Sekin, sekin. Opa, nimaga unaqa deyapsiz? Axir Nodir bizani ukamiz. O'chir. Onamiz boshqa bo'lsa ham, otamiz bir-ku, qonimiz bir. Nimaga bunaqa yomon ko'rasiz? Mani ukam emas. Sekin. Menga ukam. Sekin, eshitib qoladi hozir. Ey, sanlar bilmaysanlar-da. O'sha ukam deyatganlaring bizdan ko'ra dadamga afzal. Bilasizlarmi? Sekin dema. Rahmatli oyimni qanaqa qiynaganlarini bilmaysizlar-da sanlar. Bu qizlaring menga kerak emas. Boshingdan ardona qolsin deb vaqti kelganda bizga mehr ham bermaganlar. Bo'ldi. Endi to'y qilishda pul kerak bo'lib qolganda biz kerak bo'ldikmi? Opa, sekinroq eshitib qolishadi. Hozir dadam eshitsin. Xafa bo'ladilar. Hozir rahmatli oyim bo'lganda navaralar ko'rib, mana yerda o'tirardilar. Hozir shu gaplarni eslashni mavridimi? Bo'ldi, o'tib ketdi hammasi. Unuting endi. Bag'ringizni keng qiling, kechirimli bo'ling. Unutib bo'lar ekanmi? A? Unutib bo'ladimi? Oyim rahmatlining o'rniga boshqasi kelib, to'rda o'tiribdi. Hozir oyim bo'lganda bizni kutib olardilar. Oshlar qilardilar.
bamınge okşap çay demlep keleğimi dımazdı. Yine ayı ayı edip parvana bugün ilege öleyim mi? Ana şu begene biz hammamızge onalik qilganla isizden çıktı mı? Menge onamaz. Senlege onadır, menge onamaz. Qaytib yapırma bu gapingni. Ha bo'pti, Nodir ukamiz-ku baribir. Yana ukam deysanmi? Menga uka emas. Sanlarga ukadir, menga uka emas. Mana, bersang ber, qancha bermoqchi bo'lsang. Kechiringlar meni qizlarim. Sizlar haqsizlar. Men yoshingizda juda xudbin bo'lganman. Ey nobat, sen ham meni kechir onasi. Qadringa yetmadim. Nega kızlarımga mehir bermedim? Mana endi hata qilganimni tushunyapman. Ama endi juda kech. G'ish qalbidan ko'chib bo'lgan. Kızlarım, kechiringlar meni. Iltimos, kechiringlar. Qo'ying. Begonaga o'xshab gapiryapsiz. Biz kerak emasdik-ku vaqtida. Endi kerak bo'lib qoldik-da, ha? Endi ham biz emas, pulimiz kerak, pulimiz. To'y o'tsin. Ko'raman keyin sanlarni qanday qilib kutib olishini. O'tadi, opa, chiroyli o'tadi. To'yda mazza qilib o'ynaymiz. Zo'r bo'ladi to'y. Bo'ldi endi, qovog'ingizni oching. Kayfiyatingizni ko'taring, opa. Menga qarang, bitta kuling. Sizga hozir shirinlik olib kelaman, choy ichaman. Bor, bor, u narsa olib kel. Kayfiyatlarni ko'taramiz. Bo'ldi endi, opa. Endi hammasini unutaylik. Yoshlikda kim xato qilmaydi, kim adashmaydi? O'sha yoshlikdagi dadam qilgan xatolari uchun oyim rahmatli siqilib-siqilib o'tib ketdilar. Opa. Biz ona mehriga to'ymadik. Hammasiga aybdorman shu dadam bo'ladi. Unaqa demang. Ikkalamiz ham juda yaxshi bilamiz. Oyimi dardlari bedavo edi. To'g'risi to'ra o'shanda kichkina edi, eslolmaydi. Lekin ikkalamiz aniq bilamiz-ku. Endi ha deb dadamni ayblayvermang. O'zlardan o'tganini o'zlari bilib turibdilar shundoq ham. Ya, nima demoqchisan? Bu gaping bilan endi to'yni qilib beraylikmi? Hada. Hada, shu qarashaylik deyapman, yordam beraylik deyapman. Farida oyimam biz uchun juda ko'p harakat qildilar. Kichkinaligimizdan o'stirib katta qildi, o'g'ayligini bildirmadilar. Bir ona qizi uchun to'yida nima qilish kerak bo'lsa, o'shandan ortig'ini qilib bizni uzatdilar. Esingizdami? Biz-ku mayli, katta bo'lib qolgandik. Lekin oyim mana shu Sitora singlimizni 1,5 yoshligidan katta qildilar. O'g'ayligini bildirmadi. Bir og'iz bir yomon gapirganlarini esla olmayman. Keyin ko'chadagilardan ham bir gap eshitdim. Ko'pchilik bizni oyimiz o'g'ay ekanligini bilmas ekan. Farida opa bildirmaganlar-da shuni, bildirmaganlar. Ko'chadagilar ko'ngilga kelganini o'ylayveradi. Ishonasanmi shunga? Opa, qahriz juda ham qattiq bo'lib ketibdi. Xafa bo'lmang u. Sal o'zgaring. Yaxshi ham dadam sizga begona emaslar, ha? To'y zo'r o'tsa, bizni ham obro'yimiz-ku. Shu to'yga sizni, meni, ana singlimni, hammamizni tanish bilishlarimiz, qarindoshlarimiz keladi-ku. Kim aytdi senga mani to'yga keladi deb? O'g'li ularniki bilganini qilishsin. Voy, o'lay sharmanda, hali to'yga ham kelmoqchi emasmisiz? Juda ham o'zgarib ketibsiz lekin opa. Dadam bechora bizni nima umidlar bilan chaqirganlar? Endi shu umidlarini chilparchin qilib ketamizmi? Ey, yig'ishtir didiyoyingni. Mani uyga tashab qo'y. Jiyanlaring uyda yolg'iz qolgan. Uyga borishim kerak edi. Yo'q, tashab qo'ya olmas ekanman. Ketmayman. Men bugun shu yerda qolaman. O'zingiz ketavering. Voy, ordona qolsin. Kunimiz sizga qopti-da. Nima bo'ldi yana? Kim qayerga ketmoqchi? Indama. Men. Voy, yana nima bo'ldi, opa? Hech narsa bo'lgani yo'q. Oling, opa, tilingizni shirin qilib oling. Sizni yaxshi ko'rgan murabbo olib keldim. O'zim ham o'ylovdim. Fotihasi bo'lganiga ham Nodirni 2 yildan oshib qoldi, to'g'rimi? Nimaga to'y qilmayapti dadamlar deb?
Bechora dadamning dardlari ichida ekanda. Yana boshladi, yana. Shunaqa paytda qarashmasak nima qilamiz? Kim qarashadi biz qarashmasak agar? Voy sen ham gapir. Og'zingga talqon solganmisan? Aytsan ham dardingni. Bo'ldi, opa. Yo'q, xayolim ketib qoldi. Shu shahardagi eng zo'r to'yxona qaysi ekan? Opa, tergovchisi ku bilasiz-ku qaysi? Tergovchi menman, bilmas. Sizmisiz? Vajohatingizni ko'rib hayajonlanib ketdim. Boydan beri kulinglar ustimdan. Boydan beri tergovchiga o'xshab qattiq-qattiq gapirasiz, opa. Bo'ldi, kulma, kulma. Kayfiyatingizni ko'taring. Qo'shilib kuling, o'zi o'lib turibsiz ichingizda. Opa, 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 osh pishib qolgandir. Yuringlar osh yeymiz. Kayfiyatni ko'taramiz. Ketdik, yuring endi. Yuring, opa. Yuring, osh yeymiz. Osh kim damladi? Men damladim. Sen damlagan bo'lsang yeyman. Aksuring, o'zi o'lib turibsiz, osh yeyman deb. Keyingi safar bu oshlarni kelin balani qo'lidan yermiz ha? Xudo xolisa, xudo xolisa. Ol, Nodir. Mana. Ber. Qani, olinglar qani sotasi. Dadajon boshlab bering qani. Mana. Qo'shinlarni berib var qizim. Noni maydalang. Rosa sizni oshingizni sog'ingandikda o'zi oyi. Mana. Ha, olinglar. Bismillah. Oling dadasi boshlang. Oling, opa bo'lib turibsiz-ku. Oyim, qarang, men yakshanba kuni ertalab kelaman. To'yga kerakli narsalarni, ana ko'rpa, yostiqlarni, matolarini olish uchun, keyin yana nima kerak bo'lsa, ertalab birgalikda bozorga tushib kelamiz. O'zingiz ham tayyor bo'lib turing, xo'p? Bo'ldi, bo'ldi. Bo'pti, tayyor bo'laman. Olinglar qizlar. Dada, siz borib qudalar bilan maslahatlashing. To'yni qachon bo'lishini kelishing. To'y kunini belgilab, bizga aytarsiz. Sitora bilan birga borib to'yxonani ko'rib kelamiz. Keyin nechta odam bo'lganini ham bilib kelsangiz, shunga qarab to'yxonani gaplashamiz, ha? Yasha oqa. Qaytgancha Nodir, kelin bolaning raqamini berib qo'ygan. Borib kelin ko'ylak tanlaymiz. Endi shoshib qolgandan voqliroq tanlagan yaxshi-ku, ko'ylakni. Cholisdan tanlaymiz. Xo'p bo'ladi, opa. Xo'p. Voy qizlarim, baraka topinglar. Dadajon, hali bir to'y qilaylik, bir to'y qilaylik. Hammani havasi kelsin hali ko'rib. Nodirjon ham shunaqa bir zo'r kuyov bo'lsin, ha? Umringlardan baraka topinglar. Rahmat qizlarim. Rahmat demang, oyi, siz nimaga rahmat aytasiz? Rahmatni biz aytishimiz kerak. Oshdan yenglar, oshdan. A bo'ldi endi, opa. Baraka topinglar qizlarim. Onalaring to'g'ri aytdi. Rahmat sizlarga. Endi apa qildim sizlarni yoshligingizda? Dada, bo'ldi endi ularni unutaylik. Bu xotiradan o'chirib bo'lmaydigan ishlar bo'ldi. Lekin bugun. Lekin bugun ko'nglim osmonga yetdi. Joningiz omon bo'lsin. Mana ham o'sha kechiringlar. Dadajon, unday demang. Biz sizdan xafa emasmiz, ha, opa? Opa, xafa emasmiz, ha? Dadajon, xafa emasmiz deng, opa? Sizdan xafa emasmiz, dada. Ilohim, dunyo turguncha turing, dadajon. Rahmat. Oyijon, sizga ham katta rahmat. Mana, oyim ham bizlarni hech o'g'iliklarini bildirmasdan xuddi o'zimizni onamizdek o'stirib katta qildilar. Umringizdan baraka toping, ilohiy onajon. To'ylarimizni ham orzu havas bilan chiroyli qilib uchchalamizni ham chiroyli qilib uzatdingiz. Shundan ham qutdim, dadajon. Onamiz yo'qligini ham bildirmadingiz. Aslida rahmatni biz sizga aytishimiz kerak, onajon. Hay, qizlarim, qo'yildimi osh, ko'tarma bosh. Bo'ldi. Olinglar, olinglar. Yaxshi ham shunaqa bir-biridan mehribon opalarim bor. Hammalarga rahmat. Bolalaringlar rohatini ko'ringlar. Tan joningiz sog' bo'lsin. Rahmat. Boringlarga shukr qizlarim. Aytganingiz bo'lsin. Shukr. Olinglar oshdan. Olinglar.